Do'stlik deganda biz insonlar orasida bo'ladigan do'stlikni tasavvur qilamiz. Hayotda esa boshqachasi ham bo'lar ekan. Inson bilan jonzot. O'z egasini hech qayerda tashlab ketmaydigan, hatto jang maydoniga ham qo'rqmay, ko'zini yummasdan kirib boradigan jonzot. Xalq tilida ertakmonand qilib devga qiyoslanadigan jonzot. Allohim yaratib insonga bo'ysundirib qo'ygan mo'jiza, ya'ni ot. Otlarning ham oldi bo'lib ko'pgina yutuqlarga erishgan. Tili yo'q u dili bor. Mehr muhabbat tushunchasini so'z bilan tushuntira olmasa-da, harakatlari bilan isbotlab qo'ygan. Xalq orasiga egasini ko'krak kerib kirib borishida hissasi ko'p bo'lgan. Nafaqat egasi, balki ko'pchilikning, xususan hikoya monolog muallifi qalbini ham rom eta olgan, lekin vaqt kelib qariganida esa barcha yutuqlar va boyliklar va eng asosiysi mehr tushunchalari esdan chiqib, falon miqdordagi pul evaziga sotilib ketgan do'stlik haqida so'z yuritmoqchimiz. Qahramonimiz esa Akula laqabli otdir. Akula jiyron tulpor, yuzing bugun behud. Bilaman, kimlardandir arazdasan. Arazlashga haqqing bor albatta. Bir paytlari butun va hashtiga quvonch keltirarding. Yo, butun urgutliklarni quvonchiga quvonch qo'sharding. Ko'pkari muxlislarni xursand etarding. Endi esa afsus. Akula jiyron tulpor, sen biz unutuvchi mavjudotlardan xafa bo'lma. Bilasanmi, inson so'zini ma'nosi unutuvchidir. Jonivor, biz insonlar bugungi kunga kelib, yelkasida ko'tarib katta qilgan akasini unutyapti ukalar. Yemay yedirgan, o'g'illi bo'ldim deb elga osh bergan otasini unutyapti o'g'illar. Jirkanmay, tagini tozalab, kechalari uxlamay emizib katta qilgan enasini unutyapti farzandlar. Jiyanimni to'yiga deb toy bezatgan tog'asini unutyapti jiyanlar. Do'stim deb yomon kunida qalqon bo'lib turgan do'stini unutyapti nomardlar. Jonivor, sen nima bo'psan shularni oldida? Egangni eshigidan chiqayotganingni tasavvur qilyapman, jonivor. Egang, hazillashdim. Bu tulporni sotib bo'ladimi deyishini. Va hashtida ko'chada biror bir mard, bu jiyron tulporni men olaman, u yerimga bosh qilaman deyishini. Aqalli urgutda biron bir mard boy menga ber. Men bunda o'g'limni mindirib bunga uloq o'rgataman deyishini ming marta kutgandirsan. Jiyron tulpor, sen o'ylama. Ot kishnagan oqshomdagi Tog'ay Murodning Ziyodulla kal qahramoni real hayotda yo'q. Tarlonim qaridi deb tog'larga, kengliklarga qo'yib yuboradigan Ziyodulla chavandoz yo'q hozir. Bizni mardligimizni pul o'ldirdi. 10 million so'mlarni nechtasini halollab ayirganding? Zaboning bo'lganda nomard biz mavjudotlarga aytarmiding? Egangni molxonasini molga, qo'yxonasini qo'yga, sandig'ini sarpoga, kissasini pulga, qozonini go'shtga to'ldirganding. Endi esa o'zing go'sht bo'lasanmi, jonivor? O'sha zot ayirganingda maqtanib o'rtoqlariga ziyofat bergan egang, hozir ham seni sotgan puliga ziyofat berayotgandir. Sen zot ayirganingda muxlislik qilgan va hashtiliklar bugun ham bozordaligingni ko'rayotgandir. Jonivor, biz unutuvchi nomardlarni kechir. Aqalli o'sha elni oriman deb maqtanadigan, seni xizmatlaring bilan ko'krak kerib zot ayirgan biron bir mard chavog'ondan umid qilgandirsan. Hech sas bo'lmagach, umidlaring so'nib, so'nggi ilinchilaring ham uzilgandir. Jonivor, sen kabi tulporlarning neylari kelib ketishdi. Bari unut bo'ldi. Xafa bo'lma. Qismat u taqdir ekan. Seni qismatingga meni ichim ming yondi. Ne insonlardan damangir bo'ldim. Seni qismating
yuragimni parchaladi. Akula jiyron tulpor. Alvido. Inshaalloh jannatlarda uchrasharmiz. Shunda zaboning yo'qligi uchun aytolmagan gina malomatlaringni aytib berarsan. Bu satrlarni seni qismati taqdiring uchun afsus malomat ila ba'zi bir sabablarga ko'ra begona yurtlarda bo'la turib yozdim. Ha, senday elga shodlik keltira olganim yo'q. Men senchalik mashhur bo'la olganimcha yo'q. Inson bo'lsam-da, men o'zimni seni iningman deb bilaman. Alvido. Ha azizlar, bugun bir yoshgina do'stimiz qalbidan chiqqan g'amgin so'zlar jamlanmasini sizlar bilan bo'lishdik. Bu so'zlar bizlar o'rganib qolgan har doimgi va hayotimizda uchrab turadigan voqelik emas. Bu bir yoshgina yigitni qalbini o'rtab yuborgan va qog'ozga tushgan o'kinch deymizmi yoki afsusmi bilmadim. Eshitdinglar. Xulosa o'zingizdan.